Tashmuhamedov Sabohat, o'g'limni olib kelaman, 3,5 yoshda. Hozir aqliy va nutqiy rivojlanishdan orqada qolishda. Hozir eng keyingi diagnozimiz o'sha nutqiy rivojlanishdan orqada qolish bo'ldi. Bu yoqqa endi 1 oy bo'ldi kelayotganimizga. 1 oydan уже rezultat zo'r. Gaplari chiqqan. Oldin faqat exovaliya gapirganini qaytarardi. Hozir o'zini xohishlarini ifoda etadi. Menga narsa so'raydi. O'rgatish deb aytdi. Oldin isterikasi ko'p edi, xulqida ko'p yig'lardi. Garshokka o'rganmagan edi. Bu yerda o'rgatishyapti, уже garshok o'tiryapti. Уже o'ziga kerak narsani so'rasiz. Oldin faqat bizani qo'limizda olib borib so'raydi. Hozir menga masalan sok bering, menga choy bering deb so'rash o'rgandi. Endigina 1 oy bo'ldi ketgan. Endi aytganini qilmasa yig'laydi, yotib oladi, baqiradi. Bu yerda indamay o'qituvchilarning aytganini qiladi. Biz bundan oldin neyropsixologga qatnaganmiz. Nevropatologimiz boshida logopedlarga bu aytganini qilmagan logopedlarni neyropsixologga qatnab, u logopedga tayyorlab berdi bolani. Salom beryapti. Begonaligi salom bermas edi umuman. Assalomu alaykum, yaxshisiz deb salom beradi. Markaz rosa yoqdi. Qulay anaqa bolalar nima qilayotganini ko'rib o'tirasiz kameradan. Aqlida, nutqida rivojlanishdan orqada qolayotganligi hozir ham hammaga tavsiya beraman tanishlarimga. Hamma уже meni o'g'limdek bo'layotgan rezultatlarni ko'rib qayerga boryapsan deb so'raydi. Уже men tavsiya beryapman. Nurafshon markazini hammaga tavsiya beraman.